Hammaga salom. Saturn haqida bir bitta fakt. Qani boshladik. Ismi Og'abek, familiyasi Abdumo'minov, 22 yoshda, uylanmagan. Qashqadaryodan, 70-75 restiga ega, vazni 70 kg, bo'yi 177 cm, ichmaydi va chekmaydi. Oktagon ligada debyut qilgan. Debyutidayoq g'alaba qozongan. O'zbek Tayson bilan yaqin do'st. Internet orqali do'stlashishgan. Onasining ko'zining rangi Saturnga o'xshagani uchun bu nomni tanlagan. Yoshligida juda qiynalgan. Bonu Ikromovani meni tengim emas degan. Toshkentda o'qishga kirgan, lekin kontrakt to'lolmaganligi uchun o'qishdan haydalgan. Toshkentda yashaganida ko'chada qolib ketishiga to'g'ri kelgan. Kelajakdagi maqsadi sportdan ketish va Tayson bilan Tayson somsaxonasini ochish. Teo Timur bilan urushib qolgan. O'zining Gentra mashinasi bor va shu mashina orqali Yandexda ishlagan. Mashinani arendaga olgan. O'zini Oktagon liganing qiroli deb biladi. Lezginka raqsini yaxshi ko'radi. Salto otishni biladi. Futbolga qiziqadi. Real Madridning fanati Ronaldoni yaxshi ko'radi. Saturn hammani hayit bilan tabriklagan. O'zining oshxonasini ochgan. Futbol orqali uyda o'tirib internetda pul ishlashni xohlaysizmi? Unda bizning Telegram kanalimizga marhamat. Kommentariyadagi havola orqali hoziroq o'ting va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad faqat kuchlilarga boqadi. Yangi kelganlarga $500 bonus mavjud. Mashinasi avariya bo'lgan, erkabulonga vizov tashlagan. Mashinasiga yigit o'lsa ham nomi o'lmaydi degan yozuvni yopishtirib qo'ygan. Odilxon ham Saturnga jang uchun muxlislik qilgan. Klassik uslubdagi kiyimlarni yaxshi ko'radi. Saturn o'zini bo'ri deb hisoblaydi. Jasmin ismli qiz bilan yaqin do'st bo'lib qolishgan, lekin juda ko'p urushadi. Oktagondagi jangida yosh bola bilan urushgan. Habib energetikni yaxshi ko'radi va shu energetikni reklama ham qilgan. Birinchi jangida gladiator obrazida chiqqan. Oktagon liga jang berganida yig'lagan. Karate bilan ham do'st bo'lib qolishgan. Kenashgan iltimos menga yozmanglar deb aytgan. Saturn komandasiz qoldi. Kreditga telefon olgan, lekin to'lolmagani uchun tortib olishgan. O'zining shaxsiy uyi yo'q. Qizil pasport olguncha muammolarga uchragan. 8 yil oldin uydan qochib ketgan. Ungacha dalada qo'y boqib yurgan. Qarindoshlari bilan aloqasi uzilib ketgan. Akasi vafot etib qolgan va bu uchun o'zini aybdor deb biladi. Eng katta maqsadlardan biri Toshkentdan uy olish. Shirinlik yeyishni yaxshi ko'radi. Ko'chalarda urushib yuradi. MMA'da nolman deb aytgan. 7 yildan beri sport bilan shug'ullanadi. Nursulton Ro'ziboyev Saturnga gapirgan. Saturn ham javob qaytargan. Nursulton Ro'ziboyevning ukasi kelib Saturnni urgan. Murod Xonto'rayevni yaxshi ko'rardi. O'zbeklar bilan Oktagon ligada urushni xohlamaydi. Tayson bilan kelisha olmay qolishgan. Kommentariyasiga Hindiston bayrog'ini tashlashadi. Tayson bilan Amerikaga qochib ketmoqchi bo'lgan. Sochini Oktagon ligadan oldin oldirib tashlagan. O'zining aytishi bo'yicha sochini oldirgandan keyin qizlar podpiska tashlagan. Yandexdan tashqari kafeda ishlagan. Yandex qilib yurganida maska taqib yurgan. Eng yaxshi ko'rgan ovqati tandir go'sht. Saturn ko'p xotinlikka qarshi. Hozirda sevgan qizi yo'q. Cho'pon qizga uylanishni niyat qilgan. O'zining Telegram kanali bor va u yerda bookmakerlarni reklama qiladi. O'zi haqidagi ma'lumotlarni siz saqlashni xohlaydi. Instagramda 1.100.000 dan ortiq obunachisi bor va 1000 dan ortiq post joylagan. Ot minishni yaxshi ko'radi. Taysonga o'xshab Chayxona Registonda reklama qilgan. Oktagon liga jamber deb chiqargan videosi mashhur bo'lib ketgan. Negativlari juda ham ko'p. Qorni yomon ko'radi. Sportivniy perchatka olgani uchun juda xursand bo'lgan. Motivatsion videolar ishlashni yoqtiradi. O'qishini qayta tiklashni xohlaydi. Rolton yeb 3 mahal trenovka qilgan. Ayollar tomonidan har xil mashinalar taklif qilingan. Choyxona Registon Saturnga yangi yil uchun podarka qilib tandir go'sht yuborgan. 100 ming obunachi bo'lganini nishonlash uchun pechka sotib olgan. Varovskoy qo'shiqlarini yaxshi ko'radi. Turizm o'rgatishni dastavka qilgan. Hozirgacha hamma janglarda yengib kelgan. Tir o'ynashni yaxshi ko'radi. Yaqinda uy olishni rejalashtirgan. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.